Palakat kelin. Choydan keyin, begim. Har kuni issiq issiq choy ichaman. Voy, unaqa mani uyaltirmang. Yana. Voy, ja issiq emas-ku. Daryodan oqib keladi. Marvarid. Voy. Suv birinchi o'laymi? Kelin. Voy, sharmanda. Hammasiga shu kopta aybdor. Voy, headshot. Begim, sizga choy olib keldim. Ha, yasha. Ha, befarosat issiq kunda issiq choy olib kelasanmi? Voy, unaqa demang. Ha, sani palakat odatlaringni bilib qolganmanmi? Voy, man unaqa palakat demang. Qay, o'naydi. Qizsiq ekan-ku. Ay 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 ay, qo'lim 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 qo'lim. Ada, bir gap desam noto'g'ri tushunmaysizmi? Gapir bolam. Xotinim, ya'ni keliningiz palakatmi deyman. Nega unaqa deysan? Bir ish qilsa bir balon boshqa yuradi. Hattoki oldingizdan o'tsa hamchi palakat bo'ladi, ishoning. Assalomu alaykum, adajon. Va alaykum assalom. Qo'ysangchi. Ay, yetdim-ku palakatni bu.